Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. E-marketing institut saytidan qanday qilib sertifikat olinadi? Shu bo'yicha tushunchalar beramiz. Avvalo, saytga tashrif buyuramiz. E-marketinginstitut.org. Bu mana Telegram'da tashlab qo'yaman men sizlarga. Xohlagan brauzeringiz orqali, demak, birinchi unga kiramiz. Meni avtomatik akkauntim bor, bunga kirib ketadi. Men ro'yxatdan o'tishdi login bosasiz. Ro'yxatdan o'tishdi demak, tavsiya beraman. New account bo'ladi. Xo'p. Ismingizni yozasiz. Email yozasiz. Sing up qilsangiz. Va boshqa mail so'rashyapti, chunki menda email bor. Shuning uchun login parolini tiklayman. Linkni jo'natdik deyildi. Pochtamga kiraman. E-marketing mana click bosdim. New password qo'ying deyapti. Qo'yaman. Passwordni bittasi albatta katta harfda bo'lishi, belgi va raqamlar ishlatilishi maqsadga muvofiq. Uchovidan ham foydalanamiz. To'g'ri ketdi. Xo'p, obnovit qilib qo'yamiz parolni endi saqlanib qolish uchun. Xo'p, loginni qaytadan bosamiz. Pochtam deb yozaman. E password deb yozaman. Password saqlangan menda. Yoki mana qaytadan yozsangiz ham bo'ladi. Login. Xo'p, kurslar chiqadi. Asosiy masala, demak, saqlanib qo'yamiz. Asosiy masala mana 19.04 da, demak 2023 yil men harakat qilganman. Email marketing kursi bo'yicha test topshirishdi. Sizlar ham mana shu joyda chiqib turadi. Buning uchun nima qilish kerak? Bu yerga chiqarish uchun hop xohlagan bir, misol uchun e-commerce tanlaysiz. Xohlagan free kurslar tanlaysiz, xohlaganingiz bo'yicha bizga o'tadi. Start learning ni bossiz, bu kurs bo'yicha demak kitoblar, yo'riqnomalar barchasi chiqadi, mana get free books va hokazo va hokazo. Asosiy masala visit, mana shu joyda e'tibor qaratib qo'yasizlar, visit my account qilsanglar mana shu accountda, demak siz topshirmoqchi bo'lgan hamma test chiqadi, siz o'rganmoqchi bo'lgan ham. Mana hozir men e-commerce chiqdi. Mana 10.05 chislar bilan start testi boshlash deb bossak, demak start test avtomatik ravishda test ochiladi. Mana shu nima bo'ldi? Birinchi xohlaganimizni tanladik. Avtomatik bu yerda o'sha kursni tanlaganimizdan keyin ochiladi bu. Shunga ehtiyot bo'lasizlar. Ungacha ochilmaydi. Shuning uchun oldin tanishib chiqish kerak. Online marketing, search engine, mana misol uchun online marketing tanlaydigan bo'lsangiz, Start learning now deb bosasiz. Yana qaytaryapman. Get your free books here, ya'ni kitoblarni olib o'qishdi. Download qilib olishingiz mumkin. Tekin bu ham.
Mana download xohlagan joyingizga olib. Demak, bu kitob bilan tanishib chiqasiz. Bu kitob ochiq turgan, test ishlash jarayonida ochiq turgani maqsadga muvofiq bu sizlarga yordam ham beradi. O'qib chiqasiz, tanishib chiqasiz. Saytga qaytamiz biz. Avtomatik ravishda visit my account qilsangiz mana shu xo'p, tortganimiz online marketing edi. Mana online marketing avtomatik qo'shildi. Mana menda 3 ta ekzamen qo'shildi. 3 ta ekzamenni xohlaganimni tanlayman. Xo'p, testni boshlayman. 50 ta test. 50% yetsangiz, demak, sizga avtomatik ravishda men email marketing deb yozib yuboraman. Bu bo'yicha men sertifikatim bor. Endi men shuning uchun xohlaganimcha, demak, taxminan belgilab ketaman, vaqtni yo'qotmaslik uchun. Mana taxminan belgilab ketaman. Belgilab bo'lganingizdan keyin agarda siz 50% dan oshiq yetgan bo'lsangiz, avtomatik ravishda sizga elektron pochtangizga sertifikat yuboriladi. Xuddi shunday sertifikatni men olgan bo'lishim kerak, qachondir, agar mana qachondir olgan bo'lishim kerak, buning uchun elektron pochtasini men tekshirishim kerak. Support in marketing org kopirovat qilib olaman. Kopirovat adres qilaman. Oldingi, demak, oldingilarni qidirib ko'raman, agar olgan bo'lsam. Demak, olmaganman, balki boshqa pochtadan olgan bo'lish ehtimolim ham bor. O'chirib yormagan bo'lsam, turgan bo'lsa, demak, sizlarga ko'rsatib qo'yishim mumkin. Xo'p, affiliate marketingdan yechganman, demak, bu ham. Demak, oldingilarda o'chirib yorganman men. Umuman aytganda, xuddi shunaqa elektron pochtangizga, demak, avtomatik ravishda sizga test natijangiz ham keladi. Agarda bu mana men 32% yechganman, buni ham taxminan yechgan bo'lsam kerak. Agarda siz to'g'ri yetsangiz, 50% dan o'tsa, mana shu ko'rsatkichingiz, siz avtomatik ravishda sertifikatni qo'lga kiritasiz. Qiyin emas testlar. Testlarni yechish uchun u xohlaganingizdan foydalanishingiz mumkin. Testlar yana davom etadi. Visit my account qilasiz, mana. Xohlagan paytingizda to'xtatib, xohlagan paytingizda davom ettirishingiz mumkin. Mana hozirgi testga qaytaman men. E-commerce. Hop, akkauntim adashib ketdi. Hop, start test mana e-commerce'ni bosamiz, start test. Mana start exam. Mana ko'rsangiz, e-marketing institutdan mana keladi, avtomatik ravishda siz bemalol mana shu pochta orqali elektron pochtani sertifikatni olib bizga yuborsangiz, albatta sizni, demak, baholaringizni ijobiy bo'lishiga yordam beradi. E'tiboringiz uchun rahmat.